Tramp va Zelenskiyning Vatikandagi 15 daqiqalik suhbatda nimalarni gaplashgani ma'lum qilindi. Minglab o'zbekistonliklar Rossiya armiyasida Ukrainaga qarshi urushga kirdi. Rossiya armiyasiga har oyda 30-40 ming kishi yollanmoqda. O'zbekiston va Tolibon Amudaryoning suvidan foydalanish bo'yicha muhim kelishuvga erishdi. Senat O'zbekistonda elektron sigaretlar butunlay taqiqlanishini ma'qulladi. Endi esa batafsil. Hasan, uni qara. Nima deysan, ha? Uyga pul yuborish uchun ertalab bankka bormoqchi bo'lyaptimi-deng? Xo'sh, nima qilib shunga? Uni qara, tezda degan programma topdim. Bu programma bilan Rossiyadan O'zbekistonga, O'zbekistondan Rossiyaga yaxshi kurslarda pul yuborsa bo'lar ekan. Kerak emas, bir dunyo ma'lumot so'raydi bunaqa programmalaring. Qo'ysang-chi. Yo'q, bu вообще zo'r. Просто bir marta registratsiyadan o'tasan, bo'ldi. Uyga bemalol pul jo'nataveramiz. Zo'r. Tezda Rossiyadan O'zbekistonga tezkor pul o'tkazmalarini amalga oshiruvchi dastur. Tramp va Zelenskiyning Vatikandagi 15 daqiqalik suhbatda nimalarni gaplashgani ma'lum qilindi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy 26 aprel kuni Vatikanda AQSh prezidenti Donald Tramp bilan qisqa muddatli uchrashuv chog'ida undan Rossiya Ukraina urushini tugatish bo'yicha muzokaralardan chiqmaslikni so'ragan deb xabar berdi The Economist nashrining Ukrainadagi manbalari. Manbalarga ko'ra, Zelenskiy ajratilgan 15 daqiqadan o'z pozitsiyasini yetkazish uchun foydalangan. Ukraina suvsiz o't ochishni to'xtatishga tayyor, Rossiya esa yo'q. Ammo Tramp buning uchun faqat o'zi ta'minlay oladigan tinchlikdan voz kechmaslik kerak. The Economist nashri mualliflari fikricha, Trampning Vatikandagi uchrashuvdan keyin Putinni tanqid qilgan posti uning Zelenskiyning gaplarini to'g'ri qabul qilganidan dalolat beradi. Uning Putinga laqillatgani uchun namoyishkorona tanbeh berishi bugungi kundagi eng keskin tanbeh bo'ldi, deb yozdi nashr. Axios manbasi ham Vatikandagi uchrashuv tafsilotlari haqida gapirib, suhbat chog'ida Zelenskiy Trampni Putinga nisbatan qat'iyroq pozitsiyani egallashga hamda o't ochishni to'xtatish masalasini ustuvor vazifa qilib qo'yishga chaqirgan. Axios manbalaridan birining so'zlariga ko'ra, hech narsa oldindan kelishib olinmagan. Avvaliga Zelenskiy va Tramp Rim papasi Fransisk dafn etilgandan keyin uchrashishi taxmin qilingan. Yakunda ular Avliyo Pyotr saborining o'zida o'zaro to'qnash kelgan va gaplashib olishgan. Zelenskiy Trampga agar Tramp kuchliroq bosim o'tkazmasa, Putin qilt etmasligini aytdi, deya ta'kidlaydi nashr suhbatdoshlari. AQSh prezidenti bunga javoban Rossiya prezidentiga munosabatini o'zgartirishga to'g'ri kelishi mumkinligini aytgan. Axios suhbatdoshlaridan birining so'zlariga ko'ra, Tramp aftidan tinchlik muzokaralarining boshlang'ich nuqtasi sifatida o't ochishni to'xtatish taklifi muhokamasiga qaytishga rozi bo'lgan. Zelenskiy uchrashuvda Ukraina Qrimni Rossiyaga tegishli deb tan olmasligini takrorlagan. Tramp esa undan buni so'ramayotganini bildirgan. Uchrashuvdan so'ng Zelenskiy birinchi marta Trampning Putin haqidagi fikrini o'zgartirishga muvaffaq bo'lganini his qildi, dedi nashr manbalari. Ular shuningdek Vatikandagi uchrashuv ijobiy o'tganining ehtimoliy sabablaridan biri sifatida vitse-prezident J.D. Vance va Oq uyning maxsus vakili Steve Witkoffning yo'qligini aytishdi. Ular ukrainlar fikricha Rossiya pozitsiyasini ko'proq qo'llab-quvvatlashga moyil. Minglab o'zbekistonliklar Rossiya armiyasida Ukrainaga qarshi urushga kirdi. Rossiya armiyasida Ukrainaga qarshi kurashayotgan o'zbekistonlik yollanma jangchilar ismi e'lon qilindi. Kamida 1110 nafar O'zbekiston fuqarosi Rossiya Federatsiyasi qurolli kuchlari bilan shartnoma tuzgan. Bu ro'yxat to'liq emas. Rossiya yoki boshqa davlat fuqaroligiga ega bo'lgan etnik o'zbeklarni hisobga olsak, ularning umumiy soni bir necha mingga yetishi mumkin. Bu haqda Ukrainaning Xachojit loyihasining Telegram kanalida ma'lum qilindi. Loyihada ta'kidlanishicha, bu harbiy asirlar ro'yxati emas. Ma'lumotlarga ko'ra, Rossiya qurolli kuchlari bilan shartnoma tuzganlar orasida kamida 109 kishi halok bo'lgan. Ular orasida eng yoshi 21 yoshga to'lmagan, eng kattasi 62 yoshda. Halok bo'lganlardan biri shartnoma imzolaganidan keyin 8 kun ham yashamagan. Rossiya qurolli kuchlariga o'zbeklarni yollash tarixi tojiklar bilan juda o'xshash. O'zbekistondan kelayotgan muhojirlar oqimi kamayishi haqida gap ham bo'lishi mumkin emas. Rossiya davlati esa ulardan to'p go'shti sifatida foydalanishdan mamnun. Markaziy Osiyodan kelganlarni o'z hukmlari bo'lib qoladigan hujjatni imzolashga esa qamash va deportatsiya qilish tahdidlari bilan rag'batlantirmoqdalar, deyiladi xabarda. Ma'lumot uchun, Xachojit loyihasi Ukraina Mudofaa vazirligi va Bosh razvedka boshqarmasi ko'magida tashkil etilgan harbiy asirlar masalalari bo'yicha muvofiqlashtiruvchi shtabning davlat loyihasi hisoblanadi.
Loyiha Rossiya Federatsiyasi va Belarus Respublikasi qurolli kuchlari harbiy xizmatchilarining ixtiyoriy ravishda asirlikka taslim bo'lishi uchun yaratilgan. Rossiya armiyasiga har oyda 30-40 ming kishi yollanmoqda. Rossiya armiyasiga qo'shilish evaziga taklif etilayotgan yirik bonuslar va kuchaytirilgan harbiy targ'ibot askar yollash sur'atini oshirdi. Bu haqda razvedka ma'lumotlari bilan tanishgan Amerika va Yevropa rasmiylariga tayanib The Wall Street Journal xabar berdi. Ma'lumotlarga ko'ra, hozirda Rossiya armiyasi har oyda 30 mingga yaqin askar to'plamoqda. Bu o'tgan yozga nisbatan 5 mingga ko'p. Armiyaga qabul qilish ko'rsatkichi oyiga 40 ming kishiga yetishi mumkin. Bu esa Kremlga nafaqat Ukrainadagi armiya yo'qotishlarini to'ldirish, balki Rossiya hududida joylashgan va mashq qilayotgan yangi tarkibni shakllantirish imkonini beradi. Mudofaa vazirligi bilan shartnoma imzolash uchun bir martalik bonuslarni to'lash Rossiya byudjetiga kuniga taxminan 2 milliard rublga tushadi deb hisoblaydi Moliya vazirligi ma'lumotlari asosida Germaniyaning Xalqaro xavfsizlik muammolari instituti ilmiy xodimi Yanis Kluge. Uning hisob-kitoblariga ko'ra, umumiy summaning taxminan 4 dan 3 qismi hududiy byudjetlardan qoplanadi. Ular Moskvadan kelgan topshiriqni bajarish uchun byudjetlarning deyarli 3% ni sarflamoqda. Qolgan yarim milliard rubl esa federal byudjet hisobidan moliyalashtiriladi. O'zbekiston va Tolibon Amudaryoning suvidan foydalanish bo'yicha muhim kelishuvga erishdi. Kecha 30-aprel kuni Qishloq xo'jaligi vaziri o'rinbosari Jamshid Abduzuhurov boshchiligidagi rasmiy delegatsiyaning Afg'onistonga amalga oshirgan xizmat safari davomida ikki davlat o'rtasidagi qishloq xo'jaligi, suv resurslari boshqaruvi va savdo-iqtisodiy aloqalar bo'yicha muhim strategik kelishuvlarga erishildi. Bu haqda Qishloq xo'jaligi vazirligi xabar berdi. Balx viloyati hokimi Hoji Muhammad Yusuf Vafo bilan bo'lib o'tgan uchrashuvda ikki tomonlama savdo, qishloq xo'jaligi mahsulotlarining eksport-import tartiblarini soddalashtirish, o'simliklar karantini, suv resurslaridan barqaror foydalanish va ularni birgalikda boshqarish masalalari muhokama qilindi. Shuningdek, delegatsiya Tolibon muvaqqat hukumatining qishloq xo'jaligi hamda suv va energetika vazirliklari bilan ham amaliy muloqotlar o'tkazgan. Unda Amudaryo suv havzasini birgalikda boshqarish hamda suvdan adolatli va oqilona foydalanish bo'yicha muhim bitim imzolangan. Senat O'zbekistonda elektron sigaretlar butunlay taqiqlanishini ma'qulladi. Senatning 30-apreldagi yalpi majlisida O'zbekistonda elektron sigaretlar butunlay taqiqlanishi ko'zda tutilgan qonun ko'rib chiqilib ma'qullandi. Senat matbuot xizmatining bildirishicha, ushbu qonun nafaqat aybdor shaxslarni jazolashga qaratilgan, balki sodir etgan noqonuniy harakatlari to'g'risida o'z ixtiyori bilan hokimiyat organlariga arz qilgan va muammosi taqiqlangan mahsulotlarni topshirgan shaxslarni javobgarlikdan ozod qilish ham nazarda tutilgan. Senatorlarning ta'kidlashicha, qonun aholining hayoti va sog'lig'ini himoya qilishga, millat genofondini saqlashga hamda atrof muhitni tamaki va nikotin mahsulotlarining yangi turlaridan muhofaza qilishga xizmat qiladi. Milliy tiklanish partiyasi 2021-yildayoq elektron sigaretlarni cheklashni taklif qilgandi. Dunyoning 32 mamlakatida elektron sigaretlar cheklangan ekan, nima uchun biz cheklamasligimiz kerak? Mutaxassislar uning genofondga jiddiy ta'sir ko'rsatishini aytmoqda. Partiyamiz ham ushbu masalani muntazam ko'tarib keladi.